Ma'lumki, bu yil 2024-yildagi eng global muhim voqealardan bittasi bu Amerika Qo'shma Shtatlarida 5-noyabrda bo'lib o'tishi kerak bo'lgan prezidentlik saylovlari. Amerika dunyodagi birinchi harbiy va iqtisodiy qudrat. Amerikadagi hokimiyat o'zgarishi dunyo geosiyosatiga, dunyodagi tartibotga jiddiy ta'sir qiladi. Ayniqsa, hozirgi postsovet hududida va Yevrosiyo mintaqasida dunyodagi eng yirik urush ketayotgan bir paytda, ya'ni Ukrainaga Rossiya bostirib kirgan fonda Amerikadagi hokimiyat o'zgarishi postsovet geosiyosatiga jiddiy ta'sir qiladi. Chunki nomzodlarning Ukraina urushiga munosabati kardinal bir-biridan farq qiladi. Agarki hokimiyatda Biden qoladigan bo'lsa, Ukrainani u yoki bu shaklda qo'llab-quvvatlash davom etishi kutilsa, agarki Trump hokimiyatga kelsa, Amerikaning Ukraina urushiga, Ukrainani qo'llab-quvvatlashga bo'lgan munosabat mutlaq o'zgarishi mumkin. Ya'ni Amerikada kim hokimiyatda qoladi yoki kim hokimiyatga keladi degan masala dunyo geosiyosati uchun, Markaziy Osiyoning geosiyosiy mustaqilligi uchun nihoyatda muhim. Va shuning uchun hamki Amerikadagi prezidentlik saylovlarini butun dunyo kabi biz ham kuzatib boramiz. Aytish kerakki, bu Amerika tarixidagi eng g'alati saylovlardan bittasi. Ya'ni noodatiy, nostandart. Chunki ikkala nomzod ham Amerika tarixida kuzatilmagan nihoyatda qari shaxslar. Donald Trump 78 ga kiryapti. Uning raqibi demokratlar nomzodi joriy prezident Biden esa 82 yoshda. Agar ularning ikkalasini yoshini qo'shadigan bo'lsangiz, 1,5 asrdan oshadi. Aniqrog'i 160 yilga tenglashadi. Bir vaqtlar Amerikaning eng qari prezidenti deb nom olgan Reagan ham ancha ortda qolib ketdi. Chunki Reagan prezident bo'lganida 69 yoshda edi. Hozirgi Biden bilan qiyoslaganda u 12, 13, 14 yosh nisbatan yosh prezident bo'lgan edi. Bu ikkala prezidentning ikkalasining ham oilaviy va o'zining reputatsiyasi Amerikada juda ham ziddiyatli. Ya'ni Amerika jamiyati bugungi kunda nihoyatda qutblashgan. Aytish kerakki, Amerikada saylovlar nihoyatda siyosiy ehtiroslar bilan bo'lib o'tadi. Chunki Amerikadagi saylov tizimi dunyoning boshqa davlatlarida uchramaydi. Aksariyat demokratik davlatlarda odamlar saylov uchastkasiga keladi va u yoki bu nomzodga ovoz beradi va kimki ko'pchilik ovoz olsa butun bir davlat miqyosida oddigina o'sha odam prezident bo'ladi. Lekin Amerikaning saylov tizimi boshqacha. Bu yerda shtatlar va ularga belgilangan saylovchilar kollegiyasi muhim rol o'ynaydi. Aytish kerakki, 51 ta shtatdan ba'zi bir shtatlarda nihoyatda ko'p saylovchilar kollegiyasi bor. Ba'zi bir shtatlarda kam saylovchilar kollegiyasi bor. Va qaysi bir nomzod eng muhim shtatlarda yutib, lekin butun davlat miqyosida kamroq ovoz olsa ham u prezident bo'ladi. Amerika tarixida kamroq ovoz olib, lekin prezident bo'lgan shaxslar 3 marta bo'lgan. Oxirgi marta bu o'tgan safar prezident bo'lgan Donald Trump edi. Amerikada jamiyat nihoyatda qutblashgani haqida gapirdik. Va bu qutblashuv keyingi 30 yil, 40 yil ichida nihoyatda kuchaydi. Ya'ni Amerikadagi demokratlarga yoki respublikachilarga, ikki etajli Amerika bilan ko'p etajli Amerika, liberallar va konservatorlar o'rtasidagi trashuv yildan yilga, saylovdan saylovga nihoyatda ehtirosli bir shaklda kuchayib boryapti. Hattoki prezidentlar va ularning oilalari atrofida bo'layotgan katta-katta yirik voqea va hodisalar ham jamoatchilik fikrini o'zgartirmayapti. Misol, Donald Trumpga nisbatan shu paytga qadar 4 ta jinoiy ish ochilgan. Bu jinoiy ishlarning ba'zilarida hukm o'qildi va Donald Trump aybdor deb topildi. Qolgan sud ishlarida esa unga nisbatan hali hukm chiqadi. Agarki faraz qiling, 20 asrning o'rtalari bo'lgan deydi. Ya'ni 1950-chi, 60-chi yoki 70-chi, 80-chi yillari bo'lganida edi. Prezidentlikka nomzodga nisbatan u yoki bu shakldagi jinoiy ish qo'zg'atilganda edi, u hattoki partiyadan nomzod ham bo'la olmasdi. Mana bugun Donald Trump nafaqat nomzod bo'lyapti, balki butun bir partiyani o'zining atrofida jipslashtirib,
asosiy prezidentlik hokimiyatiga real da'vogar sifatida jamoatchilikning ma'lum bir qismini, ya'ni teng yarimini o'zining atrofida ushlab turibdi. Yoki Baydenning reputatsiyasi ham u qadar oppoq emas. Yaqinda bo'lib o'tgan debatlarda demokratlar ish qilib, bizning prezidentlikka nomzodimiz Bayden o'zining fikrini oxirigacha adashmasdan aytib olsin-da degan bir pozitsiya bilan turdi. Ya'ni Bayden shu qadar keyingi paytda fikrlardan, so'zdan chalg'ishi ko'p kuzatilyaptiki, bu odatiy bir holatga kirib qoldi. Yoki Baydenning o'g'li Ukraina bilan bog'liq bo'lgan jinoiy ish qilganlikda ayblandi va u ustida tergovlar, sud jarayonlari ketyapti. Shunday bo'lsa-da, Bayden so'zlarini yo'qotadigan, fikrlarini oxirgacha yetkaza olmaydigan, har qadamda qoqilib, yiqilib tushadigan Bayden baribir demokratlarning asosiy nomzodi. Ya'ni bunga nima sabab bo'ldi degan savol paydo bo'ladi. Nima uchun 50 yil oldin nomzod bo'lishi imkonsiz bo'lgan odamlar, eng qari odamlar so'zda adashayotgan yoki juda ham ko'plab jinoiy ishlar qo'zg'atilgan yoki sudlanayotgan odamlar bugun eson omon nomzod bo'lyapti va hokimiyat uchun dahanaki kurashyapti. Hammasiga sabab bu globalizm va informatsion bir davr deyishimiz mumkin. Bundan yarim asr oldin faqat butun bir davlatlar, ya'ni nafaqat Amerika Qo'shma Shtatlarida, balki butun dunyoda hamma faqatgina markaziy telekanallardan, ommaviy axborot vositalaridan, ya'ni yagona axborot ommaviy axborot vositalaridan ma'lumot olar edi. Butun bir jamiyatning qarashlari, fikrlarini asosan o'sha markazda turuvchi eng qudratli ommaviy axborot vositalari shakllantirar edi. Ya'ni siyosiy ob-havoni, siyosiy standartlarni markaziy telekanallar, gazeta jurnallar va radio kanallar belgilab berar edi. Bugun butun dunyoda globallashuv, bugun jamiyatning har bitta burchagida, har bitta segmentida o'zining axborot kanallari mavjud. Telegram kanallar, ijtimoiy tarmoqlar, Facebook kanallar va boshqa axborot markazlari mavjud. Va mana shu markazlar o'zlarining qarashidan kelib chiqib, har bitta voqeani ular o'zlaricha talqin qiladi. Bitta segmentdagi odam ikkinchi segmentga bormaydi, e'tibor bermaydi. Uning o'zining pozitsiyasidan kelib chiqib, boshqa ma'lumotlarni qabul qiladi. Va shuning uchun hamki Baydenga nisbatan sud ishlarini, ya'ni respublikachilar yoki ikki tajli Amerika, konservativ Amerika bu establishmentning, bu demokratlarning bizning nomzodimizga bo'layotgan o'chidir deb qabul qiladi. Yoki xuddi shunday Baydenning yiqilib qoqilib tushishini demokratlar ham bu haddan tashqari ko'pirtirish, bu bo'rtirish deb qabul qiladi. Ya'ni har bitta jamiyatning qatlamini o'zining shakllangan pozitsiyasi bor. Va shuning uchunki mana bu saylovlar baribir katta kurashlarda davom etaveradi. 14-iyul kuni bir necha kun oldin respublikachi nomzod Trampga suiqasd uyushtirildi. 130 metrda joylashgan snayper 20 yoshli bola unga o'q uzdi. O'q baxtli tasodifga ko'ra Trampning qulog'iga tegdi va u qonga belandi. Lekin real katta shikast yetgani yo'q. 2 kun o'tib respublikachilarning sezdi bo'ldi va unga qadar respublikachilar partiyasida Donald Trampga nisbatan shubha bilan qaraganlar ham uning atrofida jipslashdi. Bamisoli Tramp bugun mislsiz qahramon sifatida namoyon bo'lyapti. E'tibor qaratish kerak bo'lgan qiziq holat shundan iboratki, Amerikada juda ham ko'plab ijtimoiy fikrni, ya'ni jamoatchilik fikrini o'rganuvchi markazlar mavjud. Mana shu voqeadan keyin ham, undan oldin ham ikkita partiya va butun Amerika jamiyatining fikrini o'rganib borish muttasil amalga oshirib kelindi. Lekin Trampga hujumdan keyin Bayden va Tramp o'rtasidagi tafovut keskin 5, 10, 15%ga oshib ketgani yo'q. O'zi shundoq ham Donald Trampning shansi ko'proq edi va Baydenning imkoniyatlari nisbatan torroq. Yaqindagi debatlarda Bayden o'zining so'zini, fikrini tez-tez yo'qotganligi uchun demokratlar ichkarisida panika ham paydo bo'ldi. Ya'ni biz yutqazib qo'ymasligimiz uchun, hokimiyatni Donald Trampga berib qo'ymasligimiz uchun nomzodni almashtirishimiz kerak dedi. Lekin bunga Bayden ko'nmadi. Va shuning uchun Baydenni ko'ndirishning imkoniyati bo'lmaganidan keyin demokratlar qaytadan birlashdi va bu masalani
jamiyatga noto'g'ri signal bermasligimiz kerak. Biden ketmas ekanmi? Demak, biz mana shunday ichki tushkunlikni ko'rsatmasligimiz kerak degan pozitsiyadan kelib chiqib, hech qanday Bidenni almashtirmaymiz. U albatta yagona nomzod bo'ladi va u albatta aniq muqarrar g'alaba qozonadi degan pozitsiyani oldinga olib chiqib boshladi. Lekin biz bilamizki, qarilik orqaga qaytmaydi. Nomzod yosharib qolmaydi. Aslida Tramp bilan Biden o'rtasidagi farq bor yo'g'i 3 yosh. Lekin Trampning ko'rinishi jismonan anchagina yaxshi. Va Biden 82 yoshlik Biden tez-tez so'zda adashuvi keyinchalik o'zgarib qolmaydi. Va agarki sotsiologik so'rovlarga e'tibor beradigan bo'lsak, qiziq holat shundan iboratki, ular o'rtasidagi tafovut o'sha suiqasdan keyin ham 2% dan oshmayapti. Ya'ni bugungi amerikaliklar Donald Trampga 44% amerikaliklar ovoz berish niyatida, Bidenga esa 42% ovoz berish niyatida. Hattoki misli ko'rilmagan suiqasd ham, Bidenning so'zda adashuvi ham ular o'rtasidagi tafovutni nihoyatda kattalashtirib yubormadi. Chunki demokratlarning elektorati o'zining fikridan voz kechish niyati yo'q va demokratlar ishonadiki, Biden hattoki o'zining jismoniy salohiyatini yo'qotganida ham u mainstream odami. Uning atrofidagi malakali shaxslar Amerikani bemalol boshqarishda davom etadi. Shuning uchun Bidenga emas, demokratlarga ovoz berishimiz kerak. Agarki mabodo Biden boshqara olmay qoladigan bo'lsa, vitse-prezident Kamala Harris yoki boshqa shaxslar davlatni bemalol boshqarishda davom etadi deydi. Xuddi shunday Donald Trampning tarafdorlari, ya'ni konservatorlar, respublikachilar ham unga ovoz berishdan butunlay voz kechish niyati yo'q. Unga bo'lgan suiqasdni buni Washington demakki elitasi qildi degan bir fitnalar nazariyasini ham oldinga surishdi. Yoki Donald Tramp qurol aslaha lobbisiga qarshi chiqdi, ya'ni Ukraina urushini to'xtataman deganligi uchun ham mana bu lobby guruhlar Donald Trampni olib tashlamoqchi edi, lekin qo'lidan kelmadi degan bir pozitsiyalar ham yo'q emas. Demokratik davlatlarda fitnalar nazariyasi boshqa davlatlardan yuqori bo'lsa, yuqori bo'ladiki, past bo'lmaydi. Sababi jamiyat erkin va insonlar istaganini gapirishga haqqi, huquqi mavjud bor. Va ayniqsa axborot pluralizmi davrida, ijtimoiy tarmoqlar davrida, ya'ni kimning nima deyotganligini nazorat qilish imkonsiz bo'lgan bir davrda insonlar xohlagan bir versiyasini, xohlagan bir fikrlarini aytishi mumkin. Mana bugungi kunda Donald Tramp bilan Biden o'rtasidagi tafovut albatta qisqa bo'lsa-da bor. Agar saylovlar bugun bo'lsa, Donald Trampning prezident bo'lish imkoniyati yuqoriroq. Lekin Donald Trampning prezidentligi, ya'ni hokimiyatga qaytishi kafolatlanganmi degan savolga bugun Amerikadagi yoki dunyodagi ekspertlar yo'q deb javob beradi. Hali saylovga qadar salkam 4 oy bor. Ya'ni bu davrda juda ham ko'plab voqea va hodisalar bo'lishi mumkin. Bu birinchidan. Ikkinchidan, aytganimizdek, Amerikadagi jamiyat nihoyatda qutublashgan. Odamlar elektorat, ya'ni demokratlar elektorati va respublikachilar elektorati o'zining nomzodidan nima bo'lishdan qat'i nazar, qanday xato va kamchiliklar yoki sud bosimi yoki voqea hodisalar bo'lishdan qat'i nazar voz kechish niyatida emas. Shuning uchun qolaversa, Amerikadagi saylov tizimi ham nihoyatda yuqorida aytganimizdek murakkab. Asosiy shtatlarda kim ko'proq ovoz oladigan bo'lsa, uning prezident bo'lishi ehtimoli yuqori. Shuning uchun hali bu saylovlarga nuqta qo'yildi degani emas. Shunday ekan, Amerikadagi saylovlarni bugun uzil-kesil hal bo'lgan saylovlar deyish imkonsiz. Hali kurash davom etadi. Dunyo hamjamiyati, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi siyosiy elita o'zining istagan nomzodini hokimiyatda olib qolish yoki hokimiyatga chiqarish uchun dahanaki kurash davom etadi. Rahmat, salomat bo'ling.